Toshkent viloyati ichki ishlar bosh boshqarmasi 1-mintaqaviy hudud post patrul xizmat xodimlari tomonidan Chirchiq shahridagi xususiy tashkilotlardan biriga tegishli bo'lgan hozirda foydalanilmayotgan omborxona qorovuli va uning sherigi marixuanna gyoqvandlik moddasini pullayotgan vaqtida ashyoviy dalillar bilan qo'lga olingan. Tafsilotlar hozirgi reportajimizda. Tungi soat 23:30 Chirchiq shahar O'zbekiston ko'chasida xizmat olib borayotgan post patrul xizmati xodimlari hududda joylashgan eski omborxona yaqinidan o'ziga xos o'tkir hid kelayotganligini payqashadi va vaziyatni tekshirish maqsadida ichkaridagilarni chaqirishadi. Ochvaringlar eshikni. Tekshirish maqsadida bino ichkarisiga kirdi. Ichkarisiga kirganda o'sha omborxonasining svet yonuvligini ko'rdik. Shundan so'ng ularni 3 marta eshikni ochishini ogohlantirganimizda ular bizlarni qonuniy talabimizni bajarmadi. Bizlar majburiy eshikni ochib kirgan vaqtimizda 2 nafar fuqaro giyohvandlik moddasini iste'mol qilib o'tirganini ko'rdik. Xabarga asosan voqea joyiga yetib kelgan tergov tezkor guruhi xodimlari ko'zdan kechirish davomida gugurt quti va paketlarga qadoqlangan hamda qozonda qovurilayotgan jami 5 kg 710 gram marixuanna giyohvandlik moddasi va uni tayyorlash va chekish uchun mo'ljallangan ko'pgina moslamalar borligi aniqlanib, ashyoviy dalil tariqasida olingan. Fuqarolardan biri esa shu bino qorovuli ekanligi tasdiqlangan. Mazkur holat yuzasidan Chirchiq shahar ichki ishlar bo'limi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 276-moddasi 2-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Yulduzxon Olimova, Navruz Xushvaqtov, Hudud ёшлар, Informatsion dasturi uchun.